Leksimizin devam hürmetli vatandaşım Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat islohoti va kissellersin. Amerika Jungo Chawshan krizisini ve onunla taqabul turish planini muhokama qildi. Amerika Jungo'ga kapolat berdi. Mavzuli xabar 12 ayning 13 kuni Washington. Nima? 13 kuni Van Vitor betida e'lon qilindi Washington. Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat islohoti va kissellersin 12 ayning 12 kuni tushdan keyin G'arbiy Tinch okean doimiy komitetida o'tkazilgan tunji navbatlik Amerika Koreya hamkorlik munosabati munbirida mundaq ko'rsatdi. Amerika Jungo Chawshan yerim oralida yuz berish mumkin bo'lgan vaziyatdan keyin qo'llanishga tegishli jiddiy tadbirlar to'g'risida aloqalashdi. Belki Jungo hozir munosib tadbir qo'llanishning tayyorligini qilyapti. Davlat islohoti va Tillerson aniq qilib mundaq ko'rsatdi. Amerika Jungoga kapolat berdi. Yana Amerika shimoliy janub chegarasidan olqib Chawshanga kirishni zarur topilgan hamon Amerika chegaraning janub tarafiga chekinadi. Chunki Amerikaning birdan bir nishoni Chawshan yerim orolini yadrosizlashtirishdir. Bu Prezident Trump hukumat amaldorlarining tunji qatam e'tirof qilishi bo'lib, Amerika Jungo ikki davlat Chawshan vaziyatida o'zgarish bo'lgan ahvolda qo'llanishga tegishli jiddiy tadbirlarni muhokama qilish, balki Jungoga kapolat berishni tunji qatam e'tirof qilganligidir. Jungoning ichki qismida tarqatilgan hujjatlar davlat islohoti va kissellersining yuqorqi so'zlarini isbotladi. Jungo Chawshan o'rtasidagi bir ko'vrikdan taqagandan boshqa Jungo Chawshan chegarasida musofirlar lageri qurib, o'tirg'i chiqishi mumkin bo'lgan musofirlar to'lqiniga taqabul turmoqchi bo'ldi. Davlat islohoti va kissellerson bunda ko'rsatdi. Amerika Chawshan masalasini ko'p xil harbiy yo'llar bilan hal qilish loyihasini tayyorladi. Diplomatik tirishchanliklar mag'lub bo'lishiga taqabul turmoqchi bo'ldi. Chunki har qanday diplomatik tirishchanlik cho'qim ishonchlik harbiy ishlar loyihasini orqa-tirak qilish kerak. Davlat islohoti va muvaffaqiyat qozonishni eng oxirida Chawshan krizisini diplomatik yo'l bilan hal qilishni umid qildi. Davlat islohoti va kissellerson mundaq ko'rsatdi. Amerika Qo'shma Shtatlari oldingi shart qo'ymaydigan ahvol ostida Chawshan bilan suhbat qilishga tayyor. Faqat Chawshan oldingi shart qo'ymaydigan ahvol ostida Chawshan bilan suhbatlashishga tayyor. Faqat Chawshan shunday qilishni xohlasa. Qurilish xarakterli suhbat o'tkazish jimjit bir mazgilni talab qiladi. Ya'ni Chawshan raketa va yadro qurolini sinab qilishni to'xtatish kerak. Meyada bir gapga diqqat qilinglar hurmatli vatandoshim. Masalan, Amerika hozir Chawshanga har qanday oldingi shart qo'ymaydigan ahvol ostida suhbat o'tkazishga tayyor degan bu bir jumla mana 2 kun ichida yana o'zgardi. Buningga Aqsaray ifoda bildirdi. Shundaqla Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat mahkamasining bayonoti ifoda bildirdi. Biz hozir Chawshan bilan suhbatlashadigan vaqt emas deb qaraymiz. Hozir suhbatlashadigan vaqt emas dedi. Anda Aqsaraymi ifoda bildirdi. Hozir bu isimda qolmadi. Qalaymiqan so'z desam bo'lmaydi. Hozir torbiyat turibdi. Shunga hozir Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat islohoti va kissellersining Chawshan to'g'risida bu so'zlagan so'zlarning mazmuni keyingi bir kun yoki 2 kun ichida hozir tamoman o'zgarib ketdi. Xudo xolasa kelar qatimliq leksimizda buni vatandoshlarga tushuntirib, qaytadan izhor qilib, leksiya sifatida yetkazishimiz mumkin.